Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun ikkinchi ma'ruza mavzumiz 18-asrda xalqaro munosabatlar tarixi yuzasidan gaplashamiz. Demak, mazkur mavzu doirasida quyidagi rejalarni belgilab olganmiz. Birinchisi, Ispaniya merosi uchun kurash, 1701-1714 yillarda kechgan urush, ispan taxti uchun kechgan urush va uning yakunida imzolangan Utrext sulhi to'g'risida gaplashamiz. Ikkinchisi, Polsha masalasi xalqaro munosabatlarda, bu ham 18-asrda sodir bo'lgan eng muhim voqealardan biri, xalqaro munosabatlarning eng muhim obyektlaridan biri sifatida qaraladi, 1730-1735 yillarda. Uchinchisi, Avstriya merosi uchun kurash, 1740-1748 yillarda kechgan va bu borada amalga oshirilgan buyuk davlatlarning diplomatiyasi to'g'risida. Va keyingi rejamizda Avstriya Prussiya raqobati, Fridrix II diplomatiyasi to'g'risida gaplashamiz. Keyingi rejamizda Fransiyaning qudratini yana ham mustahkamlagan, 18-asrdagi xalqaro munosabatlarda chinakam ma'noda eng qudratli davlatlardan biriga aylantirgan Lyudovik XV davridagi fransuz diplomatiyasi to'g'risida gaplashamiz. Oxirgi rejamizda 18-asrning birinchi yarmida Angliya tashqi siyosati to'g'risida gaplashib o'tamiz. Xo'p, bizga yaxshi ma'lumki, Fransiyaga qarshi mamlakatlar va Papa Innokentiy XI homiyligida Fransiyaning keyingi vaqtlarda qiladigan har qanday hududiy da'volari va unga qarshi mudofaa ittifoqiga tuzishga harakat qilingan. Demak, bu yerda Lyudovik XIV Reysvik sulhini tuzib, Ispaniya merosidan katta ulush olishni rejalashtirgan edi. Ispaniya qiroli Karl XIIning erkak zurriyodi bo'lmaganligi sababli merosga da'vo qiluvchi uchta shaxsni alohida e'tirof etishimiz mumkin. Bular: birinchisi, Mariya Tereza va uning turmush o'rtog'i Ludovik XIV ning o'g'li. Ikkinchisi, Margareta Terezaning turmush o'rtog'i Leopold I va keyingi da'vogar bu Bavariyaning go'dak shahzodasi Leopold II hisoblanadi. Ludovik XIV Absburg ittifoqi bilan yarashishdan foydalanib, Ispaniya o'lkasini uchta merosxo'r o'rtasida do'stona taqsimlash haqida Ispaniyani aralashtirmay, Augsburg ittifoqi a'zolari bilan 1698 yildayoq yashirincha kelishib olgan edi. Demak, bu kelishuv 1696 yilda til biriktirilishiga qaramasdan, ispan taxti uchun kelib chiqishi lozim bo'lgan, ya'ni taxtga o'tirishga asosiy da'vogar bo'lgan Bavariya shahzodasi to'satdan vafot etadi va imperator Leopold I o'zining Ispaniya merosligi huquqidan o'zining o'g'li hisoblangan, ya'ni gersog Karlga o'tganligini e'lon qiladi. Shu orada Ispaniya qiroli Karl II saroyida ikki guruh qarama qarshiligini kuzatishimiz mumkin. Bu guruhning biri Avstriya tarafdorlari, ikkinchisi Fransiya tarafdorlari. Ikkala guruh o'rtasida keskin kurash borayotgan edi. Fransiya tarafdorlarining Karl IIga ta'siri katta edi. Ular ispan hukmdorlarini pora berish yo'li bilan, sotib olish yo'li bilan g'alaba qozonadi. Karl II ispan va fransuz saltanatini birlashtirmaslik sharti bilan o'z qo'lida qolgan barcha o'lkalarni Fransiyadagi merosxo'rga, ya'ni Lyudovik XIV ikkinchi nabirasi Filip Anjuyga berishga qaror qiladi, vasiyat qiladi. Sal o'tmasdan Lyudovik XIV siyosati Yevropada yangi urush boshlanishini muqarrar qilib qo'ygan edi. Filip Anjuy 1701 yilda Ispaniyaga yetib keladi va Filip V nomi bilan Ispaniya qiroli deb e'lon qilinadi. Bu bilan cheklanmasdan turib, Lyudovik XIV ispan va fransuz yerlarini birlashtirmaslik to'g'risidagi shartga mutlaqo rioya qilmoqchi emas edi. U endi general yo'q degan da'vo bilan Filip IIning fransuz taxtiga merosxo'rligini rasmiy hujjat bilan tasdiqlashga harakat qilgan. Ispaniya o'lkalari Filip Vning nomi bilan idora qilina boshlaganda, inglizlar Ispaniyada savdo sotiq imtiyozlariga ega bo'lgan Ludovik XIV talablarini rad etishga harakat qilinadi. 1701 yilda. Vilgelm I vafot etgandan so'ng Lyudovik XIV Resvik sulhida tan olingan majburiyatlarni buzib, Yakov IIning o'g'li Angliya qiroli deb e'tirof etishga qaror qiladi. Angliya, Gollandiya va Avstriyaning ham Fransiyaga urush ochishdan o'zga iloji yo'q edi. Shu tariqa 1701-yilda imperator Leopold Ining Lyudovik XIV ga qarshi urush boshlashga va bosib olingan yerlarni qaytarib olishga, yangi istilolalarning oldini olishga harakat qilish uchun hech nima xalaqit bermas edi. Bu narsa Yevropada yangi urush boshlanishini muqarrar qilib qo'ygan. Fransuz qo'shinlarining Melon gersogligini bosib olishga to'sqinlik qilish maqsadida Leopold I rasmiy ravishda urush e'lon qilmasdan avvalroq, ya'ni 1701-yilda Italiyaga qo'shin yuboradi va 1702-yilning may oyida Angliyaga va Gollandiyadan so'ng Leopold I ham Fransiyaga rasmiy ravishda urush e'lon qiladi. Erzgersog hisoblangan Karl 1702-yilda ingliz flotining himoyasida Portugaliyaga yetib kelib, o'zini Ispaniya qiroli Karl III nomi bilan Ispaniya qiroli deb e'lon qiladi. Madridda turgan qirol Filip V ga qarshi urush ochiladi. Ispaniya merosi uchun olib borilgan urush ayni bir vaqt o'zida to'rtta jang maydonida olib borilayotgandi. Birinchisi Italiyada va ikkinchisi Ispaniyada, G'arbiy Germaniyada va Niderlandiyada bu urush olib borilmoqda edi. Ispan taxti uchun kechgan urush 1701-1714 yillarda amalga oshirilgan va mazkur uchta davrdaga bo'lib o'rganishimiz mumkin. Demak, birinchisi urushning boshlanish davri sifatida e'tirof etiladi. 1702-1704 yillarni o'z ichiga oladi. Demak, bu davr Fransiya uchun qulay bo'ldi. Mahoratli lashkarboshilarning qo'mondonligida fransuz armiyasi Niderlandiya hududida va Reyn viloyatida mudofaa janglarini olib bordi. Lekin 1705 yilda Fransiyaning nechog'li holdan toyganligi, ya'ni urush Fransiya uchun og'ir kechayotganligi ayon bo'ldi va u o'z dushmanlariga so'nggi zarbani bera olmadi, chunki Fransiyaning mablag'i, iqtisodiy jihatdan quvvati bu imkoniyatga yetmagan. Ikkinchi davri bu ispan merosi uchun olib borilgan urushning ikkinchi davri 1705 va 1710 yillar oralig'ini o'z ichiga oladi. Demak, bu davrda Fransiya tobora ko'p harbiy omadsizliklarga va mag'lubiyatlarga uchray boshlagan edi. 1706 yilda fransuz qo'shinlari Niderlandiyadan, 1707 yilda Milan gersogligidan yengildi. Natijada Italiya ham Ispaniya qirolligining hukmronligidan butunlay qutulib, imperator va inglizlar qo'l ostiga o'tdi. G'arbiy Germaniyada ham hamma narsa qo'ldan ketgan edi. Dushmanlar shimol va janubdan Fransiyaga bostirib kirdi. Lyudovik XIV taslim bo'lish lozimligini sezsa-da, u tan olgisi kelmas edi. Keyingi davr, ya'ni o'sha ispan taxti uchun kechgan urushning uchinchi bosqichi 1710 yildan boshlandi. Demak, bu davrni alohida davr sifatida e'tirof etishimizda Angliyaning siyosatida keskin burilish kuzatilgan ekan. Aynan mazkur keskin burilish davrida ispan merosi uchun olib borilgan urushda Angliyada ba'zi bir ingliz tarixchilarining e'tirof etishicha, gersog Malboroning ingliz burjuaziyasi orasida obro'si qolmaganligi deb izohlashga harakat qiladi va Pyotr I chorrasiyasida Poltava yonida Karl XIIning ustidan, ya'ni Shvetsiya qirolining ustidan qozonilgan g'alabasi Sharqiy Yevropadagi kuchlar nisbatini o'zgarishiga sabab bo'lgan. Bu holat ham albatta ispan taxti uchun kechgan urushga o'z ta'sirini o'tkazdi. 1721-yilda Neyshtatda imzolangan sulh shartnomasi shimoliy urushga yakun yasadi. Rossiya bosib olgan hududlarga ega chiqdi. Keyingi davrda Ispaniya taxti uchun, Ispaniya merosi uchun olib borilgan urush va umuman shimoliy urush natijasida Yevropada kuchlar nisbatida katta o'zgarishlar yuzaga kelgan ekan. Fransiya Sharqiy Yevropada gegemonlik qilish huquqidan mahrum bo'ldi. Shvetsiya qisqa vaqt ichida qudratli davlatga aylandi. To'xtat. Shvetsiya qisqa davr ichida qudratli davlat bo'lib turdi va ikkinchi darajali davlat holiga aylandi va 30 yillik urushda o'z maqsadlariga erisha olmagan Avstriya Gabsburglari yana qaytadan kuchaydi, o'zlarining Yevropadagi yerlarini kengaytirib oldi. Germaniyada kuchli Prussiya qirolligi vujudga keldi 1701-yildan. Gollandiya, Polsha, Turkiya Yevropadagi xalqaro hayotda faol rol o'ynamaydigan holatga tushib qoldi. Biz Turkiya davlatini yaxshi bilamiz. Usmoniylar davlati uzoq yillar mobaynida Yevropa davlatlariga tahdid solib, Yevropa davlatlarining tashqi siyosatida katta o'rin tutgan, umuman xalqaro munosabatlarda katta ahamiyat kasb etgan. U birinchi galda shu Eron bilan o'zaro qarama qarshiliklar natijasida Eron bilan o'rtadagi o'zaro urushlarni bartaraf etib olgandan so'ng yana e'tiborini Yevropaga qaratgandi. Lekin bu davrga kelib, aynan Shimoliy urush yakuniga ko'ra, Turkiya Usmonlilar davlati Yevropadagi xalqaro hayotda faol rol o'ynamaydigan holatga tushib qolgan ekan. 18-asrda Rossiya qudratining oshishi Yevropadagi butun xalqaro vaziyatning o'zgarishiga sabab bo'ldi. Rossiya Boltiq dengizi bilan Tinch okeani o'rtasidagi keng hududni o'z ichiga olgan g'oyatda katta imperiyaga aylandi va Yevropa tarixida bugungi kunga qadar, aniqrog'i mana shu 18-asr Shimoliy urush yakuniga qadar, 1745-yilgi holatdagi xaritasini ko'rib turibsiz, birorta ham imperiya bunchalik katta sarhadga ega bo'lgan emas. Polshadagi ta'sirni kuchaytirishga alohida e'tibor qaratgan va bu masala ruslarning g'arbdagi siyosatida nihoyatda muhim o'rin tutgan. Janubdagi asosiy vazifa esa Azovni ishg'ol etish, Qora dengizda savdo qilish huquqini qo'lga kiritish va buning uchun esa Turkiyaga qarshi kurash olib borishi lozim edi. Xo'p, demak, mustamlaka uchun Yevropa qit'asida ta'sir ko'rsatish uchun kechayotgan kurash Angliya, Fransiya manfaatlarini o'zaro to'qnashgan dengiz orti o'lkalariga nisbatan, bu borada Kanada, Ost Indiya hududlariga nisbatan keskinlashib bordi. Kanadani fransuzlar 17 asrdayoq bosib olgan edi. Ost Indiya hududida ingliz va fransuz iste'lolchilari o'zaro raqobatlashayotgan edi. Angliya va Fransiya o'rtasida Yevropadagi ayrim hududlar uchun keskin ziddiyatlar 18 asrda ham saqlanib qolinayotgan edi. Angliya hukumati Fransiyaning Avstriya Niderlandiyasi va uning eng muhim qal'asi hisoblangan Antverpenni egallab olishga yo'l qo'ymaslikka intilardi, chunki Antverpenning nazorat qilishi, fransuzlar tomonidan nazorat qilinishi bu dengiz savdosida monopol hukmronlikka intilayotgan inglizlar uchun albatta bu katta salbiy ta'sir ko'rsatar edi. 1713-yilda ispan merosi uchun bo'lgan urushdan so'ng Niderlandiyaning Avstriyaga berilishiga erishgan inglizlar 18 asrning birinchi yarmida Avstriya Gabsburglarni, ya'ni Fransiyaning raqiblarini qo'llab quvvatlay boshladi. Angliya Gollandiyaga ta'sir ko'rsatish uchun Fransiyaga qarshi kurash olib bordi. Demak, bu kurash natijasida Gannover siyosatining murakkablashuvi kuzatilgan. Xullas, 18 asr biz xalqaro munosabatlar tarixiga umumiy xulosa, yakun yasaydigan bo'lsak, inglizlar ustunligida kechdi. Ya'ni xalqaro munosabatlar jarayonida kechgan urushlar, amalga oshirilgan sulh shartnomalari oxir oqibat Buyuk Britaniyani, ya'ni inglizlarning xalqaro munosabatlarda butun dunyoda yetakchi davlatlardan biriga aylantirgan va mustamlakachilik uchun olib borilgan kurashda ham inglizlar o'z ustunligini ta'minlagan ekan. E'tiboringlar uchun rahmat.